bugun o'zizga do'st deb bilayotgan odamlar vaqtingizni fursatingizni sarflayotgan odamlar ko'ngliga oro kirayotgan odamlaringiz ertaga sizga dushmanlik qilib boshingizga balo bo'lishi mumkin ammo lekin o'zizga bugun dushman deb bilayotgan odamlaringiz esa ertaga joningizga oro kirib chin sodiqlik qilishi mumkin insonni omadi kelganda ishlari yurishib turganda gapi hamma yoqqa o'tib turganda yonida parvonalar do'stlar ko'p bo'ladi ammo boshiga musibat yetganda undan manfaat qolmay qolganda aynan yonida turgan sodiqlik rolini o'ynayotganlar ertaga chin dushmanlik qilib boshiga balo bo'lishi mumkin aytadilarki dilimni og'ritdi tilimdagilar kunu kun nomlari tilimdagilar hech kutilmagan insonlaringizdan boshingizga musibatlar kelishi mumkin hech kutmagan joylaringizdan esa ko'nglingizga huzur rohat ishonch kelishi mumkin Allah təala barchalarımızı silah qısın. Salam olsun.